Assalomu alaykum aziz hamkorlar. Ko'pchilik hamkorlarimiz menga shu savol bilan chiqishyapti. Yuz uchun dog'larni ketkazadigan krem haqida ma'lumot bering, to'liq ma'lumot deb. Bilasizlar, mana shu kremimiz yuzdagi dog'larni ketkazadi. Lekin bu kremni iloji boricha yoz kunlari, yoz oylarida ishlatib bo'lmaydi. Sababi bu krem terini obnovleniya qiladi. Terini obnovleniya, ya'ni yangilagandan keyin siz quyosh nuriga chiqqaningizda quyosh nuridan yana dog' tushib qolishi mumkin. Shuning uchun agar bu kremni ishlatgan taqdiringizda ham kechqurun ishlatiladi. Kechqurun ishlatgandan keyin ham hattoki chiroqni yorug'ligi ham tushish kerak emas. Bu kremni ishlatganingizdan keyin kunduz kuni albatta SPF krem surib chiqishingiz kerak. Lekin yoz kunlari buni tavsiya qilmayman. Yoz kunlari sizlar qaysi kremlarni ishlatsanglar bo'ladi. O'zi birinchi o'rinda yuzida dog'i borlar asosan ichki organlardan bo'ladi. Ichki organizmda, jigarda ifloslanish, ya'ni jigar, ichaklar, oshqozonlarda yog' bosgan bo'lsa, ifloslanish bo'lsa, yuzga dog' berish boshlaydi. Shamollash bo'lsa, shuning uchun birinchi o'rinda ichki organizmni tozalashga harakat qilishimiz kerak. Jigar tozalovchi, ichaklarni polniy tozalovchi batlarimiz bor. Iloji boricha eng bitta agar bat olib beraman desanglar, gripreshi yaxshi, chorniy timin yoki gripreshi yoki chorniy timin. Spirulina ham yaxshi tozalab beradi ichaklarni, oshqozonni. Shuning uchun eng zo'ri menga yoqadigani gripreshi bilan moringa. Ichasiz, ichaklaringizni tozalaysiz, keyin o'sha yuzingizda tushgan dog'ni tashqaridan tozalaysiz, ham ichingizdan ham tashqaridan tozalasa effekt yaxshi bo'ladi. Shuning uchun birinchi o'rinda yuzimizni tozalovdan boshlaymiz, ya'ni nimadan? Penkadan. Penkani bilasizlar, ozgina gel solamiz, suv solamiz, penka hosil bo'ladi. Yuzimizni yuvamiz. Yoki bo'lmasam aloyli gelimiz bor. Aloyli gelda yuzingizni yuvsangiz bo'ladi. Hozir penkamizni mana bunaqa obnovleniya varianti ham, yangilangani ham bor. Bu ham penka. Bundan ham olib, ozgina solib, geldan suv solasiz, penka chiqadi, yuzingizni tozalab yuvasiz. Keyingi etap tonikni sepib yuzingizni tonizirovать qilasiz. Ya'ni tonik transport vazifasini bajaradi. Siz surmoqchi bo'lgan kremlarni, ya'ni poralarni qisman yopib, kremlarni ichkariga olib kirib ketadi. Tonikimizning ikki xili bor, yog'li yuzlar uchun, aralash va quruq yuzlar uchun tonikimiz bor. Keyin haftada bir marta yoki ikki marta peeling ishlatsangiz bo'ladi. Yoz kunlari albatta kechqurun ishlatishimiz kerak. Kechqurun ishlatib, peeling qanaqa ishlatadi? Ozgina gel holida bu peeling